Xudoga shukur, hammasini qilib bo'ldim. Endi xotirjam uyga ketsak ham bo'laveradi. Xudoga shukur, hamma narsam o'chiq. Свет larim, полный рост, hamma joyim o'chirilgan. Chik chik eshikni ochib qo'yaman, shamollaydi, chunki havo katta. Mana, endi tushib ketaman. Voy, Xudo, o'zingga shukur. Bismillah, tushmasak. Zinalarimiz juda ham tekis. O'shanga odam qo'rqadi. Mana, o'chirdik. Mana, yoqdik. Hamma yoqni, свет larni o'chirib yuraman. Endi tushib, taksi chaqirib ketamiz. Masalan, shunaqa tikkada odam qo'rqadi. Kiyib olganim baland. Balandgina kiyib olib ketyapman. Свет larni o'chiramiz. Eshiklarni yopamiz. Yonimizga Imperiya palto kelgan, qizlar. Mana bu yoqda Beleza. Shafran Woman 3-этаж bizaniki, bu yoq esa Imperiya palto. Nari yoqda, pastda Imperiya shuba bo'lsa, bu yoqda Imperiya palto. Menga qarashib olishdi bular hammasi bugun. Hozir endi ketamiz.